Лилия Бегишева 5 yillik tajribaga ega ayol haydovchi. Shu vaqt davomida u birinchi bor yo'l harakat xavfsizligi xodimlari tomonidan belgilangan joyga chaqirtirildi. Сейчас меня вызвала УГАИ, собираюсь ехать туда. Зачем, сама не могу понять. Вроде правила не нарушала. Сейчас поедем, узнаем. Endi Buxoroda haydovchilar faqatgina jazolanmaydi, balki ular rag'batlantiriladi ham. Bunday rag'bat esa uzoq muddat mobaynida yo'l harakati qoidalariga amal qilgan, yuksak haydovchilik madaniyatiga ega bo'lgan namunali haydovchilarga nisbatan qo'llaniladi. 5 ta nominatsiya orqali. Buxoro viloyat yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi hamda viloyat transport boshqarmasi hamkorligida e'lon qilingan tanlovda Liliya Begishova ham eng yaxshi ayol haydovchi nominatsiyasida g'olib deb topildi. Begishova Liliya Shavkatovna. Если честно, я не ожидала, что меня выберут очень хороший водитель года. Очень рада за это и буду стараться в следующем, что будет лучше и лучше. O'zbekiston bo'ylab ilk bor Buxoroda tashkil etilgan tanlov bir necha nominatsiya va mezonlar asosida o'tkazildi. Oxirgi 2 yil davomida yo'l transport hodisasi sodir etgan yoki etmaganligi va haydovchilarning o'zaro o'sha treninglar, savol-javoblar orqali komissiya a'zolari tomonidan yakuniy bosqichga o'tgan birinchi o'rinni olgan haydovchilar aniqlandi. Tanlovning birinchi bosqichida 200 nafarga yaqin haydovchilarga tashakkurnomalar berilib, nominatsiya g'oliblariga esa qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Boshqarma boshlig'i joriy yilning aprelida o'tkaziladigan tanlovning keyingi bosqichida Buxoro viloyatining barcha hududlaridagi haydovchilar qamrab olinishi va namunali deb topilganlar rag'batlantirilishini ta'kidladi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan tayyorlandi.